tuproq sifat tahlil davlat unitar korxonasi tomonidan shu hududdagi tuproqning tarkibi o'rganilib tahlil qilindi va shundan kelib chiqib issiqxonalarda meva sabzavot yetishtirishni boshlaganlarga yerni qay tartibda sug'orish va o'g'itlash bo'yicha tavsiyalar berilmoqda. Bunda esa korxonaning milliy va xalqaro miqyosda muvofiqlik sertifikatini olgan mobil laboratoriyasi asqotyapti. Ko'rib turganingizdek bu mobil laboratoriyamiz eng so'nggi rusumdagi o'sha kimyoviy tahlil jihozlarimdan ta'minlangan, ya'ni jihozlangan. Ushbu jihozlardan foydalangan holatda mana bugun Chortoq tumanida joylashgan o'sha yer maydonlarini agrokimyoviy kartogrammalarini tuzish ishlarini amalga oshirdik. Amalga oshirish jarayonida laboratoriya tahlil natijalariga ko'ra ushbu maydonlarda oziqaviy elementlar bilan ta'minlanganligi umuman aytganda kam ta'minlanganligini inobatga olgan holatda tashkilot olimlari tomonidan ushbu yer maydonlariga solinadigan mineral o'g'itlar miqdori ya'ni me'yorlari hisoblanib, yerdan foydalanuvchilarga ya'ni issiqxona egalariga taklif tavsiyalar tayyorlandi.